hozirgi kunda qanday uslubdagi remontlar <laughs> odamlarga yoqyapti azizlar mana shu videoni oxirgacha ko'rsangiz <laughs> to'liq sizlarga yangicha uslubda chiqarilgan aboylardan foydalanilmagan holatda ajoyib bir <laughs> dizayn chiqarilgan neoklassika uslubida qurilgan obyektlarni ko'rsatib beramiz mirzo ulug'bek tumani amur temur mahallasida ikkita yonma yon qurilgan hovlarimiz bugun efirimizda assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar qadrli bozor tv kanali obunachilari videoni oxirigacha ko'ring albatta afsuslanmaysiz bismillahi rohmanir rohiym deb bino ichiga kirganimizda naves qilingan darvozaxonasi bitta mashina bemalol sig'adi hovli kafel qilingan зеленый zonasi bor bu burchagga yozgi oshxona qilsangiz bo'ladi raina uchun joylar qilingan va burchakda o'rtoqlar sanuzellari qilib yuborilgan bitkazilmagan ishlar oxiriga yetkazib beriladi chiroyli fasadiga ega travertindan chiqarilgan tashqi tomonini ko'rib oddiy uy ekanu deb baho bermang ichkari kirib albatta fikringiz o'zgaradi bismillahi deb bino ichiga kirishni boshlaymiz siz bo'lsa qo'llab quvvatlash uchun layk like bosib qo'yishni unutmanglar. kirganimizda o'rtoqlar hol qismimizni ko'rishingiz mumkin poldagi kafel va devorning ranglari o'zaro uyg'un va chap tomonda o'rtoqlar oshxonamiz oshxona mebellari rangi bilan devor rangini ko'ryapsizlar juda mos kelgan minimalizmdan foydalanilgan oshxona mebellari ham juda judayam estetik juda judayam chiroyli turibdi ko'ryapsizlar bu tomonda shkaflari juda judayam bejirim endi bo'lsa hurmatli mijozlar mehmonxonani ko'rsatib o'tamiz mehmonxonaga ham alohida ahamiyat berilgan devorlarni ko'ryapsizlar tyagalar qilingan undan tashqari mana shunday hozirgi urfdagi remont qilingan ikkita lyustra o'rnatilgan hovliga qaragan oynalari bor pardalari ilib qo'yilgan va buyoq tomonda kartinani ham ko'rishinglar mumkin o'rtoqlar ko'pchilikda karobkа uylar bor hozirgi kunda qanaqa remontdan foydalanasizlar demak birinchi qavatning umumiy санuзелni ko'rishinglar mumkin barcha sharoitlari bor ekan ko'rib turganingdak hamma narsasi ichida ekan va bu yoqda zinalarimiz qavatlarga ya'ni uchta urовеньga chiqib tushsa bo'ladi birinchi qavatning yotoqxonasi yotoqxonaga ham alohida ahamiyat berilgan lyustralari ilingan undan tashqari дополniteльный chiroqlari ham bor orqa hovliga qaragan oynalari bor pardalari ilib qo'yilgan orqa hovliga bo'lsa mana shu eshigimiz orqali chiqsak bo'ladi Kengina 2 metrcha bemalol chiqadigan kenglikka ega bo'lgan orqa hovlisi bor endi bo'lsa podvalga tushamiz har bitta qavatimiz zinalarida mazaik oynalardan foyda hurmatli mijozlar kimdir arzon uy qidirayotgan bo'lsa ellik besh ming va oltmish besh mingga sergelida to'rt xonali hovlilar sotilyapti yangi telegram kanaliga postini joyladik kirib ko'rsangiz bo'ladi opisaniyada ссылкkasini qoldiramiz podvalda ham isitish sistemasi bor radiatorlari qo'yilgan havo aylanish uchun oynalar qilingan va bu yoq tomonda ham kattagina podvali o'zinlarga moslab kerakli xonalarga bo'lib olsanglar bo'ladi va ro'parada katelniy xonamiz alohida bo'lib turibdi chirog'ini yoqamiz va ko'rsatib beramiz mana katelniy xonamiz barcha isitish sistemasi дву kateol borlerlari motorchiklari barchasi аккуратный o'rnatib qo'yilgan ekan uchta уровеньga javob beradi endi azizlar hurmatli mijozlar ikkinchi qavatimizga sayr qilamiz albatta bizni qo'llab quvvatlash uchun keyingi videomiz chiqishi uchun hissa qo'shinglar va videoga layk like bosib qo'yishni unutmanglar o'rtoqlar o'rtoqlar kimdadir sotilayotgan uy yoki joy bo'lsa bepul e'lon berishinglar mumkin uy bozor tv nuqta uz saytiga kirsanglar u yoqda bemalol e'lon bersangiz bo'ladi uy bozor tv nuqta uz deb googlega yossangiz chiqadi o'rtoqlar ikkinchi qavatga chiqqanimizda ham ajoyib bir kayfiyatni his qilasiz bu yoqda sal boshqacharoq dizayn berilgan mana hol qismini o'zidayoq bir tomondagi devor sariq rangga va bir tomondagini boshqacha rangga bo'yab boshqacha kayfiyatni his qildiradi balkonga chiqib ketsa bo'ladi u yog'ga ham parda ilingan zinani reshetkalarni ko'ryapsizlar bu ham dizaynni bir qismi hisoblanadi ikkinchi qavatning umumiy sanuzeli unitaz rakvina oynalari qo'yilgan va chiqqanda gullar ham ko'ryapsizlar hammasi dizaynerski o'ylab topilgan narsalar ikkinchi qavatdagi yotoqxona kim uyni mana shunday dizayn qildirmoqchi bo'lsa dizayner ukalarimizni nomerini videoda qoldiramiz telefon qilsanglar chiroyli qilib uylarni dizayn qilib berishadi yotoqxonani ichida bitta санuзелi bor yuvinish uchun sharoitlari unitazlari qo'yilgan to'liq kafeldan chiqarib qo'yilgan va bu yoqda bo'lsa eshikni orqasida garderob xonasi mavjud bu yoqqa bemalol kiyim shkaf qilib kiyiminglarni joylasanglar bo'ladi uyni to'zitib turmaydi va nihoyat oxirgi xonamizga o'tamiz buyo tomonda yana bitta xonamiz bor hurmatli obunachilar mana shunday ko'rayotgan uyinglarni dizayni sizlarga yoqdimi yo'qmi fikringlarni albatta qoldiringlar biz uchun muhim har bir ta fikrlarni o'qib chiqamiz buni ham azizlar bitta yotoqxona sifatida foydalansanglar bo'lar ekan. O'zining ichida sanuzellari, sharoitlari bor o'rtoqlar hurmatli mijozlar kanalimiz rivoji uchun videoga like bosib qo'yishni unutmanglar bu uyimizga ikki yuz to'qson besh ming narx berilyapti mirzo ulug'bek tumani amur temur mahallasida joylashgan narxini kelishtirib o'tib beradigan yani joylari bor bemalol telefon qilib batafsil ma'lumotni o'zlaridan olsangiz bo'ladi sog' bo'linglar salomat bo'linglar uy bozor tv kanalini kuzatib boringlar